Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 22 iyul haftaning 6 kuni shanba. O'zbekiston tomonidan qo'yilgan, davlat tomonidan qo'yilgan avtobusimiz Moskvaning metro Novoyasinskiy vokzaliga kirib kelyapti. Bu avtobus doim mana shunday kechki vaqt 7:30 da kirib keladi. Chiqib ketishi 8:30 ga chiqib ketadi. Mana davlat tomonidan qo'yilgan Ustrans kompaniya. Bu ishonarli avtobus. Kimda kim agar bilet kerak bo'lsa, ekranga nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 965 212 98 84. Men o'zim ismim Jahongir, mana men o'zimni ham o'zim ishlayman shu avtovokzalga. Agar bilet kerak odam qilasizlar. Uzoq yo'ldan keladiganlar, agar uspet qila olmasalaringiz, karta nomerlarimizni aytib qo'yamiz, pul tushursalaringiz bilet olup koyamız. Bilet olishga WhatsApp'tan pasport taylaysız, telefon numarınızı taylaysız, ketadigan chisto yozib taylaysız, biz bilet olup taklap koyamız. Soat 7'ye gelip keçki vaq şu avtobus gelişinden oldun, yarım saat oldun kesiz, benim olur çıkıp gitasız. Eğer özüz gelip bilet olaman deyseyiz, ertalab önge kelasiz, biletni olasiz, ana shu kechki payt avtobus keladi, chiqib ketaverasiz.